Assalomu alaykum. Efirda Amerika ovozining xalqaro hayot dasturi. Washingtondagi studiyamizda men Odil Rozaliyev. Bugun 29-aprel, chorshanba. Suriyada hukumatga qarshi bo'lgan oq dublg'alar tashkilotiga ko'ra, shimoldagi Afrin shahridagi bozorda ro'y bergan portlash oqibatida kamida 40 odam o'lgan. Turkiya Mudofaa vazirligi yonilg'i tankeri portlaganini ma'lum qilmoqda. Shahar Turkiya qo'llab-quvvatlayotgan isyonchi kuchlar nazoratida. Qurbonlarning 11 nafari bolalar ekani ma'lum, 47 kishi jarohat olgan. Turkiya Mudofaa vazirligi portlashda Turkiyaga qarshi bo'lgan kurd jangchilarini ayblamoqda. Turk qo'shinlari va isyonchilar Afrinni 2018-yilda kurdlardan tortib olgan edi. Anqara qurollangan kurd bo'linmalarini terrorchi deb hisoblaydi. Afg'onistonning Chahar Asiyab tumanida xudkush bombachining Afg'on maxsus kuchlariga qarashli bazaga hujumi natijasida kamida 3 odam o'lgan, 15 kishi yaralangan. Bomba bazada ishlovchi noharbiy pudratchilar darvoza yonida turgan payt portlagan. Ichki ishlar vazirligi so'zlovchisi Tariq Orion xurujda Taliban harakatini ayblagan. Bundan bir kun oldin bazani mudofaa vaziri Asadulloh Xolid va AQShning Afg'onistondagi harbiy kuchlari qo'mondoni General Scott Miller ko'zdan kechirgan edi. Bu o'rtada ayrim xabarlarga ko'ra, koronavirus pandemiyasini Afg'onistonda AQSh harbiylariga tahdid deb bilgan prezident Donald Trump maslahatchilari bilan askarlarni bu mamlakatdan to'liq chiqarish xususida tortishmoqda. Afg'onistonda salkam 2000 odam virusga chalingan bo'lsa, 58 nafari o'lgan. Biroq ayrim manbalar mamlakatning yarmi kasalga duchor bo'lishi, 100 mingdan ortiq odam o'lishi mumkinligi haqida taxmin qilmoqda. Turkiya Qo'shma Shtatlarga koronavirusga qarshi kurash uchun niqoblar, respiratorlar, yuz qalqonlari, himoya kostyumlari va ko'zoynaklarini yuborgan. Yuk ortilgan harbiy samolyot Maryland shtatiga qo'ngan. We hope that ushbu yordam o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, boshqa odamlar hayotini saqlash uchun kunu-tun xizmat qilayotgan tibbiy xodimlar og'irini yengillashtirishga qaratilgan, dedi Turkiyaning AQShdagi elchisi Sardor Qilich. Yukni AQSh tomonidan qabul qilib olgan davlat kotibi yordamchisi Filip Rikerning aytishicha, AQShning Turkiya kabi ittifoqchilar va hamkorlari yordami o'ta muhimdir. Rasmiylardan biriga ko'ra, samolyot 500 mingta jarrohlik maskasi, 2000 litr dezinfeksiya vositasi, 400 ta N95 maskasi, 500 ta yuz qalqoni, 1,5 mingta ko'zoynak va 4 mingta himoya kombinezoni yetkazgan. Anqara bungacha Britaniya, Italiya, Ispaniya jami 55 mamlakatga o'xshash yordam yuborgan. Dunyo bo'ylab koronavirusga chalingan 3 milliondan ziyod odamning 1 milliondan ortig'i AQSh hissasiga to'g'ri keladi. Bu mamlakatda salkam 60 ming odam o'lgan. Bu o'rtada Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'on AQSh rahbariga maktub yo'llab, Donald Trampdan ikki mamlakat aloqalarining strategik ahamiyati haqida Kongressga uqtirishni so'ragan. Turkiya Rossiyadan S-400 havo mudofaasi tizimlarini xarid qilishi ketidan amerikalik qonunchilar Anqarani sanksiyalar bilan jazolashga do'q-po'pisa qilgan. Erdo'g'onning maktubda aytishicha, Turkiya koronavirus pandemiyasi paytida birdamlik ruhini namoyish etdi. Kongress va AQSh matbuoti buni tushunib yetishi kerak. AQShning ayrim shtatlarida karantin choralari yumshatilib, fitness markazlar, go'zallik salonlari, restoranlar kabi muhim bo'lmagan bizneslar qayta ochilmoqda. Georgia shtati ana shunday joylardan biri. Biznes egalariga ijtimoiy masofa, ish joylarini dezinfeksiya qilish, xizmatchilar tana haroratini o'lchash kabi xavfsizlik choralariga amal qilish buyurilgan. Biror xizmat ko'rsatishdan oldin mijozlardan ba'zi qog'ozlarni to'ldirishni so'rab, tana haroratini o'lchayapmiz, qo'llarini yuvishni iltimos qilyapmiz, dedi go'zallik saloni egalaridan biri Shannon Stafford. Georgiyada koronavirus bilan kasallanish sur'ati tushgani yo'q. Ayrim mutaxassislar bunday sharoitda iqtisodiyotni tiklashga qaratilgan choralar halokatli virus epidemiyasini yanada kuchaytirishi mumkinligi haqida ogohlantirmoqda. Iqtisodiyotni ochish bilan immuniteti past odamlarni virusga yuzlashtirib qo'yyapmiz. Natijada kasallanish sur'ati oshib, kasalxonalar to'lishi, odamlar o'lishi mumkin, deydi Washingtondagi Johns Hopkins universiteti epidemiologi Jason Farley.
Amerikaning ayrim joylarida uyda o'tirishdan charchagan, ishga tashna odamlar norozilik namoyishlari o'tkazmoqda. Biroq ijtimoiy so'rovlar xalqning aksariyati koronavirusga qarshi dori yoki vaksina ishlab chiqarilmaguncha bizneslar va odamlarning uyushishiga qo'yilgan cheklovlarni qo'llab-quvvatlashini ko'rsatmoqda. Prezident Donald Trump iqtisodiy faoliyatni tiklash qarorini har bir shtat rahbariyatiga havola qildi. Pandemiya mamlakatda 26 million odamni ishsiz qoldirdi. Hukumat ajratgan moliyaviy yordam ijara haqqini to'lashga, turmush tebratishga yetmayapti. Bizneslarni bosqichma-bosqich ochish kerak. Aks holda epidemiyaning yangi to'lqini bilan yuzlashamiz, deydi Vanderbilt universiteti professori William Schaffner. AQSh yuqumli kasalliklarning oldini olish markazining shtatlarga bergan tavsiyasiga ko'ra, bizneslarni ochishdan oldin virus bilan kasallanish sur'atining tushayotganiga amin bo'lish zarur. So'ng testlarni ko'paytirish kerak. Har bir bosqichdan so'ng vaziyatni 2 hafta kuzatamiz, baholaymiz, deydi Nyu-York shtati gubernatori Andrew Cuomo. Pandemiya natijasida oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqaruvchi va qadoqlovchi korxonalar ham yopilishga majbur bo'lgan. Bu esa o'z navbatida ta'minot zanjirining uzilishiga olib kelib, kamomat va narxlar oshishiga sabab bo'lishi mumkin. Koronavirus dunyo bo'ylab tarqalar ekan, Myanmada ko'p hollarda haddan ziyod to'lgan lagerlarda antisanitariya holatida kun kechirayotgan salkam 350 ming ichki ko'chirilgan insonlar virus qurboniga aylanishi mumkin. Biroq ayrimlari virusdan boshqa tashvishlari borligini aytadi. Virusdan qo'rqmaymiz. Yo'qsillik bundan xavfliroqdir. Pul ishlash imkoniyatidan ayrilsak, barchamiz o'lamiz, deydi Kachin shtatidagi lagerda yashovchi Najapi. Bu yerda nafaqat oziq-ovqat, balki koronavirus haqida ma'lumot ham tanqis. Lager aholisiga virus haqida ko'proq ma'lumot berish maqsadida maxsus video tayyorlangan. Myanmada hukumat kuchlari va qurolli etnik guruhlar o'rtasidagi nizo natijasida ko'plab odamlar uylarini tark etib, ichki ko'chirilganlarga aylangan. Arakan va Karen shtatlarida mojaro hanuz davom etmoqda. Mart oyida Tailand bilan chegara yopilib, Karen shtatiga guruch kelmay qo'ydi. Natijada qochqinlar lagerlarida oziq-ovqat kamomadi yuzaga keldi. Inson huquqlari tashkilotlari Myanma hukumatini lagerlar aholisining harakatlanishiga qo'yilgan cheklovlarni bekor qilishni so'ramoqda. BMT hukumatga bu masalada qattiqroq bosim qo'yishi kerak, deydi Human Rights Watch tashkilotidan Phil Robertson. Myanmada shu onga qadar 150 odam koronavirusga chalingan bo'lsa, 6 kishi o'lgan. Siz Xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondan men Odil Rozaliyev. Xayr, aman bo'ling.